Hasta 13 yarımda. Eke 13 yarım bilen su. Mündak etti. Yok, unaqa gap söz boyun. Eke gapirilgen gapke cevap verirler bizde. Assalomu alaykum. Chimyon o'z kanalining aziz obunachilari, zoya yaqindan bizni kuzatib borayotgan birodarlar, akalar, ukalar, buqa ishqibozlari, biz Farg'ona viloyati Bog'dod tumani Mozortol mahallasidamiz. Bir buqachilik bilan shug'ullanayotgan bir akamizning xonadonida sotiladigan 16 bosh, katta kichik, rosa boqadigan, pul bog'lagani qiziqqan akalarimizga 16 bosh buqalarni 16 xilini e'tiborlaringizga havola qilamiz. Videolarımız yoksa like basıp komentariyaga fikirlerini bildirasizlar. Kanalimizga mehmonlar ekraningizning o'ng tomonida turgan obuna bo'lish yoki podpisasi knopkasini bossangiz biz kiritayotgan videolarni muntazam ravishda kuzatib borishga muyassar bo'lasizlar. Akalar, bu yerda buqalar 16 xil. Mana ular Qirg'iziston paradagan o'xshar ekan. O'zimizning buqalar ham bor. Xullas, bitta ko'rsataman, balonda qadimiyman. Sizlar nima desalaring buqalar shular. Lekin akalar, bularni boqib, semirtirib, baraka topadigan buqalar. Xudo xolasa akamiz optimiga ham arzon qilib beraman deyapti, donalabga ham arzon qilib beraman deyapti. Bunaqasi bo'lmaydi deyapti. Qani bir ko'ramiz, videoda oxirida ko'rsalaring, xudo xolasa guvoh bo'lasizlar. Bitta olasimi, to'rtta olasimi, dastavkasi kelishiladi. Agar 16 o'ni bitta joyga bo'lsa, Ves O'zbekiston bo'ylab qilib berishadi. Assalomu alaykum. Aka. Alaykum assalom. Yaxshimi? Yaxshi kelyapsiz. Sizmasdan. Salomatchilarga, salom hammaga. Salomatlik. Musofirdagilarga ham. Men ham mollarimiz, xudo xolosa, yaxshi mollarni olib keldik, xudo xolosa kelishtirib beramiz. Mashinamni kallasini ko'rsatib qo'y. Xudo xolosa. Suzmaydi? Yo'q. Nihoyatda yuvosh narsa. Akalar, iloji boricha bo'yini aytaman, trivazni aytaman, taxmin aytib o'tib ketaman. Endi baribir kiloga anchagina adashishim mumkin, har xil adash. Mana gibrid. Gibrid aka bu. Shu Ablikol bilan chachishib qolganda mana shu mol. Ha. Mana molimni sostanyasi misolimda nimasini aytamanda shu. Mana aka. O'zi kipriklardan deb qarab turib. Ko'zlarini qarang, oq. Ablikol bilan gibrid bo'lib qolgan ekan. Gibrid. Toza ablikol deyalmaymizmi shu gibrid. Endi akalar bir narsani aytib o'tamanda. Bundan buyog'i inshaalloh O'zbekistonda 2030-yilga borib, xudo xolasa uzog'i bilan gibrid mol to'lib ketadi. Sementalga gibrid, Gerefordga gibrid. Ablikolga gibrid, mana shunaqa qilib to'lib ketadi xudo xolosa. Sekin mana shunaqa bo'lib tozalanib, bizni mollarimiz ham zot ketadi, zotimiz tozalanib ketadi xudo xolosa. Haligi eshak suvdi mollarimiz yo'qib ketadi. Xudo xolosa. Xunuk-xunuk sinib mollar. Xudo xolosa. Aka, nima qilamiz? Yetalab ko'rsatib, narx aytamizmi? Yo'q, xudo xolosa aka, yetalab ham ochiq ham ko'rsatamiz. Mana shu holati ham ora-orasiga kirib ham ko'rsatib boramiz. Mollarni oyoq qo'li, tani joni, sog'ligiga garantiyasini beramiz aka, xudo xolosa. Unaqa kasallik, unaqa narsalar yo'q, xudoga shukr. Sinovdan o'tdi mollar aka. Xudo xolosa. Bitta ko'rsatdi, to'xtatdi. Mollarni qani? Ha. Ya, quruq somon berar ekansiz. Ha, quruq somon shu kepaydan sep berlar shu bizi. Shuni yeydi. Shuni yeydi. Mehmonda. Ha, mehmonni zo'r kutib olar ekan. Endi hozir silis bosganimiz yo'q hozir aka. Oz qoldi silis. Ha, endi silislar. Bitta gap akalar, navosa ko'ringlar. Aka bitta gap. Naqdi aytayta bo'lar. Ha ha. Shundan atga chiqib bir ora-oradan ha ha. Xunugidan, chiroyligidan aralashtirib olib chiqib turib. Bo'laveradi aka. Bo'laveradi. Nima deysiz? Bo'laveradi. Agar oluvchi telefon qilsa. Shu aka. Ismingiz nima edi? Islomxon aka. Islom aka. Xo'p. Aka oluvchi telefon qilsa, shu bitta navosamni ko'rsatib olganimizdan keyin, misol 5-chida emas, yo 6-chida emas, yo 8-chida, 15-chida, yo 1-chida. Shuna qilsa alohida Telegramga olib tashlab beraverasiz. Syomka qilib beriladi aka. U tomondan bexijol. Ha. Masalan, mana 1 2 3 16 ta novosimiz bor. Mana birinchidan boshlab sanoq qo'yib qo'yiladi. Shunga qarab aytishsa, menga mana nomerdagi mollarni ko'rsatib bering. Palonchi deysa, xudo xolosa. Salom aka deysa. Akalar, bir narsa bu buqalarni olsalaring, xudo xolosa yengil qilib berishadi. Keyin pullaring o'zlaring bilan ketadi. Yana bitta narsa, bank uylaringda bo'ladi. Kassa Sef deydimi? Ha, sef bo'ladi. Sef. Seflaring, pullaring bo'lanib turadi. Shu aka. Avvalo musofirdagilar xudo xolosa olishyapti. Ko'pi xudo xolosa mana uylariga olib borib beryapmiz. Arqon nuqtalari bilan boryapti aka. Bonus arqon nuqtalari. Bonus aka. Dastavkalar uyga olib kirib baylab shu joylashtirib kelyapmiz aka. Xudo xolosa. Agar bo'lsa boshlaylik. Arzonidan boshlaylik, tepadan. Aka mana kichinalardan boshlaymiz. Aka.
Mana shu ikkovga bitta narx aytamiz aka. Xo'p. Yopishtirib narx aytamiz aka. Kami bor qilib aytasiz. Kami bor qilib aytamiz aka. Ikkovini aka 12.5 million so'mdan xayri bor aka. Kam bo'lmaydi. Ha. Mana misol mollarni to'xtating bitta martadan ko'ray. Mana oralariga ham kirib mana janavarlar. Nohatta 12.5 milliondan kami bor. Kami bor. Hisob qilib olayman. Xudo xolasa. Ular bir 15 plus milliondan. Shunaqa bormaydi-yu? Yo'q, bir 15, 16 shuni atrofida mana. Ha, to'g'ri aytdimmi? Ha, shunaqa aka. Mana. Navosa sifati yaxshi. Sifati zo'r. Mollarni xudo xolasa. 12.5 milliondan kami bor. Kami bor aka. Kami bo'lmaydi. Xudo xolasa. Bu ikkovi nechim? Gap. Bu ikkovi aka. Ayting, qarang. Parodalarni qarang, o'ta. Mana siz aka 10 oylik buzoq aka. Xo'p. Nechi bo'l? Jupiga. Jupiga aka. Mana kichik. Ha, katta kichik qilmaymiz aka mana. Mana ikkovi aka. Ha. Ikkovi aka 13.5 million so'mdan xayrini qilib beraman aka. Kami bo'lmaydi. Mana qarang, 13 million 300 dan siz bo'lmaydimi? Yo'q aka, mana bo'ladigan narxini aytib. Qimmat aytganingiz yo'q, men prosta hozir men sizga bir narsani aytaman. Yaxshi narx aytasiz, siz emas. Mollar lekin arziydi. Arziydi. U masalan 14 million deb hali reklama uchun emas aka, maqsad sotish uchun aka. Gap yo'q. Bo'ladigan narx, ertaga oluvchi ham bunday ko'rib turib molni, "Ey, mana mol arziydi" deydi. To'talasini ham yetib ko'rsatamiz, bo'ldi. Ha, xudo xolasa. Akalar 13 milliondan zo'r narx bo'ldi, kami bor deyapdi, ichida ikkitaga ham dastavka bor. Bor aka. Bittaga ham qilib beraman aka. Gap yo'q, kam bo'lmaydi. Shu vodiy bo'ylab aka, xudo xolasa. Muhimi bor-u. Akalar pul ko'payishga navosa yomon bas kallalarni qarang. 13 milliondan kami bor. Bo'ldi, bo'yin ham buni bo'yi 120 bor. Ha. Buni bo'yi 120 bo'lsa, buni bo'yi 115. Mallardan xiyol 2 sm farqi bor-da mana ulardan. Ha. Sekin kattalashib ketishdi. Shunaqa aka. Mana. Bularni ham aka mana. Mana bitta, ikkita, mana uchta. Mana bu to'rtta. To'rovga bitta narx. To'rovga bitta narx aytaman aka. Yondiradigan narx aytaman. Aka yondirib. Ha, xudo xolasa uni oldi qochdi qilmaymiz. 14.5 demaymiz aka. 14 million 200 ming so'mdan xayri bor. Mana 14 dan deb qo'ysiz bo'lmaydimi? 14 dan jinni aka hisobimiz chiqmay qoladi. Xo'p, bilmaydimi? Ha. Aka telefon qilsa xayrini o'zim qilib beraman. Akalar menga yubor bermanglar. Mana xudo xolasa mana shu to'rov aytilgan mollaringizni o'zingiz o'tib beraman degan joyingizga degan telefon qilsa men o'tib bermasam mana gapim. Kam bo'lmay. Zo'r narx bo'lyapti. Xudo xolasa dastavkasi ichida yetkazib olib beraman. Akalar bitta gapda qassobxonaga borsangiz bittadan xayolimga kelib qoldi. 100 minglik go'sht berdisiz. Bu Angustiki, bu limuzindiki, bu simmentaldiki 200 ming demaydi. Demaydi, demaydi aka. To'g'rimi? U ham, bu ham bir xil. Go'sht bir xil. Va go'sht bir xil aka. Demoqchi bo'lganim, hammamizning maqsadimiz buqa boqib foyda qilish. Foyda qilish maqsad. To'ppa to'g'ri. Xalqimiz ertaga misol mana molni olib turib, effektga boqsa, baraka topsa, misol kimdir misol ikkita olib turib, hajga olib boraman, hajga boraman boqishadi-da aka. Ertadanki yaxshi effekt bersa menga duo qilib bo'lishadi, shu bo'ldi. To'ppa to'g'ri. Akalar, demoqchi bo'lganim, kimga qanaqa simmentalmi, angusmi, limuzinmi, oddiymi, mana shunaqa buqalarmi? Kimga qanaqa? Boqishga bog'liq. Boqishni zo'r boqsangiz, liboyni go'shti bir xil. Salmiglarni mollar tani joni sog'. Ha, xudo xolasa aka. Mana mollarda aka. Mana xudo xolasa mana 3tasini, mana 4tasini yana bitta aytib o'raveramiz aka. Buni qancha dedingiz? 14 million 200 dan. 14 million 200 ming so'mdan. Xo'p, bu uchov qoldimi hozir? Yo'q, mana mo shvetdan bag'i ketdi. Mana to'rov qoldi. To'rov ketdi. Mana qoldi? Ha, mana qoldi. Mana 1 2 yana 3 mana 4ta. Yo, 5ta ekan. Ha, 5ta. Mana shu 5tasiga aka. Bular ham o'sha aka 14 million 200 dan bu ham qizig'i yo'q. Ha, bo'lmasa 5ta 9ta ekan. 9ta, ha, 9tasiga mana xayrini qilib beraman o'zi. Kam bo'lmaydi. Mana aka, mana. Mana uchovlar endi uchovga aka jinni narxlari sal nimaroq aka mana. Bitta, ikkita, mana uchta aka. Bularni ham aka uni oldi qochdi qilmaymiz aka. Bo'ladigan narx aka 15.5 million so'mdan xayri bor. Xayri bor aka. Kami bor. Uchov, ha, kami bor. Xohlasin buni olsin, xohlasin buni olsin, xohlasin buni olsin. Kam bo'lmaydi, Alloh rozi bo'lsin. Bitta bitta aka. Endi o'shadan tashqariga olib chiqib yetalab. Bo'ldi aka. Bo'ldi. Shuni yetalab olib chiqib ko'rsatib turib, bitta bitta tashqarisini eslatib, eslatch. Bo'ldi. Eshitinglar birodarlar, mana. Mana 15.5 dan 3ta. Qolgani 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Mashatga dor, akalar 14 million 200 mingdan kami bor. Kami bor. Xo'p, bu ikkalasi 13 million kami bor. 13 million ekan. Bu ikkalasi 12 million ekan. 12 million ekan bor. Ketdi, xudo xolasa. Mana. Buqalarni sanch, mana ulardan ham chiqasimi shu? Qaysilar? Bularni. Ikkovi kichkinani. Bo'ldi. Ikkovi kichkinani. Ha. Bo'ldi. To'xtang, o'chirib turing. Xo'p. Akamiz buqani yechib, bitta narsa xayolimga kelib ketdi-da. Aha. Optim quyug'isi yo'q, nechi bor? Aka, optimiga bitta bo'shataman degan odamga aka, xudo xolasa 13.5 million so'mdan aka,
Yetkiz obor beraman. Hammasini. Xayri o'zini ichida bitta oshi bilan aka. Dastavga qayerga? Dastavga Samarqandga do'r aka. U yog'i Xorazm, Qoraqalpoqlar bo'lsa telefon qilsin, xudo xolasa 50 kelik qilib yetkizib beraveramiz aka. Mana-da bitta gap. Samarqandga do'r bo'yningiz, sizning bo'yningizda bo'ladi. Meni bo'ynimda aka. Ha. Xorazmmi, Qoraqalpog'istonmi, Samarqanddan yag'idagi yo'l kira kelishiladi. Kelishiladi aka. Xudo xolasa. To'g'ri bo'ldimi shunda? Insof sari baraka, hali birontasi nima qildi? Akalar, uzoq yaqindan telefon qilyapman, aka-ukalar, hisob chiqaringlar. Berdan Xorazmga do'r bas. Buqalar Samarqandga borgandan keyin Samarqandga do'r yo'l kira bag'dan bizdan u yog'i ham yana kelishiladi. Yana kelishiladi. 50 kilo bo'lishi mumkin. Xudo xolasa kelishib insof sari baraka yo'l ha, yo'l kirani ham sal uzoq yaqinini qilsa bo'ladi. Shunaqa shunaqa. Yo'lkadan ham yutsa bo'lar ekan. Gap olib chiqing aka. Akalar 12 yarim million buqalarimiz olib chiqyapti. Ikkalam bitta olib chiqalasizmi? Hozir ikkalasini emas, bittasini mana ko'rsataylik aka. O'zi molni holati o'zi ko'rinib turibdi. Eti zo'r. Ha, it boshlari zo'r. Bo'yi biru 10dan jichcha xiyol baland aka. Biru 15 chiqaradi aka. Biru 10 15 plus minus. 15 plus minus aka. Eti yaxshi ekan eti. Mollar, go'shtdor mollar. Xudo xolasa boqaydigan odam, xudo xolasa korpuslari butun 1 yarim milliondan. Yaxshi narx aytdingiz ish qilib. O'g'irlab kelganingiz yo'qmi? Yo'q aka. Qatlash qilmayman. Ha, shu aka. Azashib qolmayman. Xalqimiz xudo xolasa olasin yengil. Bo'sa obunachilarga bo'lsin. Ha, bo'sa obunachilar bo'lsin aka. Bizga aka olasizlar boqasizlar. Ha, bizga ozgina shu qolsa bo'ldi, sotamiz aka. Bo'ldi. Olasizlar boqasizlar akalar. Xudo xolasa. Xudo xolasa juplab olinglar, yo'lidaqa beradi. Bitta olganga ham, to'rt olganga ham. Xudo xolasa 12 yarim milliondan akalar xolis gapirsam bozorda 13 million deydi. Ochig'ini aytyapman. Bu akani endi ko'rib turibman. Bundan keyin ko'ramanmi, ko'rmaymanmi, bilmayman. Cho'jana. Chu. Ash. Hayda shu. Hayda voning. Ashi ikkovini juplab olib chiqalmaymizmi? Qaysini? Ashi kelasi. Olib chiqamiz aka. Sen qaralashib olasan nafasda. Jiyanim qaralashib oladi. Bo'ldi. Telefon raqamingizni aytib turing. 90 lik. Bitta aytasizmi, ikkita aytasizmi? Ikkita. Telegram bor ekalasizda? Bor ekan. Lakasi tashlab berasiz. Tashlab beramiz aka. Ayting. 589 90 lik 589 36 53 36 88 lik. 88 lik 040 040 0066 0066 telefon qilaverasiz. Ashini yetib beradi ushlasan. Ayog'ingga ehtiyot bo'l. Mana xudo xolasa. Men yordamchi bilan yuraman aka. Xudo xolasa. Cho'cha jonivorni qarang. Sigir u. Xudo xolasa. Ashingiz olib ketib qolaymi? Pochinni boshlab yuboraymi? Pochinni ya? Ha. Xudo xolasa aka. Chu jana. Olib kelmaq. Olib kel. Ey mashalloh. Rostdan 13 yarimdan. Aka 13 yarim million. Ketdi, bunda ketdi. Yo'q, unaqa gap so'z bo'lmaydi. Aka gapirilgan gapga javob beriladi bizda. Talamon aka. Xudo xolasa aka. Namaslar qarang ko'rsin. Mullar qarang aka. Mana tani joni sog. Xudo xolasa. Ketdi. Baraka. Shu aka. Kelishtirib xudo xolasa mana 13 yarim milliondan kami bor. Kamim, Alloh rozi bo'lsin. Mashinani bunday tortib bering. Mana osha yoqqa yurg'izing. Bunday aylantirib bering mana bunday qilaylik. Ushlab turing, mashinani ko'rsataylik. Alloh rozi bo'lsin. Maladis. Mana aka. Molla nihoyatda. Dastavkasi ichida? Dastavkasi ichida aka. Qayergadir? Vodiy bo'ylab. Vodiy bo'ylab aka, Samarqandga do'r. Akalar, nimasi sotildi. Xudo xolasa. Bor baraka. Aka, olgan odam baraka topsin. Bo'ldi, ketdik. Xo'p, akalar, 14 million qanchadan edi bular? 200 ming so'm. 14 million 200 ming buqalardan 2 bosh. Totik, achat. Ularda ham kami bor. Kami bor. Bitta oldiroq aytaling, to'rtinchi shotqa. Sal uzoqroq ko'rsataylik. Ho'p, bularni bo'yi 120 plus minus shunaqa. Ha. Ha, shunaqa to'g'ri aytibman. Shunaqa aka. Ha, 120 dan baland. 120 plus minus deb qo'yaramiz. Ha. Hop, trivazni 300 kiloni ustida. Trivazni 300 kiloni bosib keladi. Bemalol bosib keladi ikkalasi ham. Hop, buni oldingilarda nimasini aytmayapman u kilosini. Hop, kelib ko'z bilan ko'rib olsalaring ham, borgandan keyin ko'rsalaring ham arziydigan buqalar. Buyul, xudo xolasa buqqa boqqanlar inshaalloh xudo xolasa ancha arzon boqadi. Sababi pirisni 7000 dan, 6000 dan, 5000 dan eng qimmati men oldim aka. 10 mingdan olib qo'yibman bilmasdan shoshilib. Ha. Ha.
10000 ham qo'yib bergan. Mana eshitma qilmaydi, barakasini bersin. Endi ta silos bosish bo'lsa, silos bosish bo'lsa, bu qo'b oqqanlarga inshaalloh Xudo xolasa arzonchilik bo'ladi. Barakasini beradi Xudo xolasa. Bo'laveradi. Mollar ham 1200 million qoladi ham ko'rvalibdi, yetalaylik, olib chiqib qo'yamiz. Keyin 10 millionlikni olib chiqamiz. O'sha 9 boshni ichidan 2 ta, bitta katta, bitta kichkina qilib chiqdi. Bo'lardimi shep? Ha. Mana shu bamaqali, mana shu kuchli bo'qiga. O'ta polvon nazarda janavar. Buni ko'rdi qarang. Janavar. 14 million 200 ming kami bor. Hayri ichida Xudo xolasa. Ketdi islamak. Telefon raqamlari ekranda bo'ladi. Telefon qilasizlar, savdolashasizlar, talashasizlar, tortishasizlar. Xudo xolasa olib borib berishadi. Buqosh qibozlariga tirs tirs tirs. Chikki chikki qilimchilar bo'ladi Xudo xolasa. Chikki degani sipsilliq, top toza degani. Ha, baylab. Baylab qo'yar o'zing. Endi mana Avlikolga gibrid bilan mana uni olib chiqsa bitta mana ekala kattasini. Voy, voy, mana tottiravering siz. Meniga tottiravering, o'zim belayman hozir. Mana, mana, mana. Qizdirib qo'yasiz hozir. Akalar, 15 yarim millionlik buqalarimiz mana. Kattasi, jonivor. Olib chiqasizmi shu Avlikolni ko'rsatib turaman, ha? Chiqib olganingizga. To'g'ri yuruvchi bo'lmo? Akalar, ayt to'xtab tursangiz ham mayli. Mana Avlikol buqa, ko'rlaringlar. 350 plus minus bo'lsa kerak adashmasam shunaqa. Bu ham shunaqa. Xo'p. Narxlarini ochiq aytsam yomon aytgan yo'q. Narxlarini endi talashtir savdolashasizlar. Akamiz savdogar. Shu tursin foyda qilsa o'sha yo'lkirani hisoblaydi, boshqani hisoblaydi. Yedirgan, chirganini hisoblab shu tursin foyda qilsa. Mana aka. Xo'p, beray. 15 yarim million kam bor. Ha. Aka 400 ga jich yetmasa kana. Shunaqa aka. Ha? Bo'yi olma bir 25 plus minus. 25 plus. Agar 400 kiloga ozgina yetmaydi. Ozgina yetmay qolar. Ammo o'ta gardanlim bo'ldi. Nihoyatda. Janavar. Boqqani bo'laveradi. Chib buzgan yo'q-a birortasi? Yo'q, chib buzgan yo'q. Chib buzgan yo'q. Shu 1.5 yoshdan o'tgan patarishka variantda. Ha. Xudo xolasa boqish tursa buzadi. Tez kunda. Ha, tez kunda. Buzib tashlaydi deng? Ha. Yaxshi bunakasini bersin, zo'r. Havas qildik. Boq olganga, sotganga Alloh baraka bersin. Mana shu buqalar borgandan keyin qancha kunlaringda ko'kirlarini ko'ringlar, to'shlarini. Terlari ham hali bo'sh mana. Nihoyat. Boqib ancha foydalanib bir nima qilganlaringni inshaalloh o'sha paytda bir duo qilib bizni ham eslab qo'ysalaring bo'ldi. Akamiz yomon narx aytmayapti. 15 yarim milliondan kami bor. Mashina o'zini olsangiz ham Andijon, Namangan, Farg'ona bo'ylab Xudo xolasa Chimyonga ham olib beradi. Dastlabkasi bexijolat u tomondan o'ylanishmas. Ketdik. Telefon raqamingizni aytdik-a? Aha. Telegram bor, telefon raqamlari ekranda bo'ladi. Yozib qo'yaman, ko'kartirib yo sarg'aytirib, o'zlaring shunda telefon qilib boshlayverasizlar, mana shu yerda narx qilishdi. Ta'sirlatib narx qilishni boshlayverasiz. Aziz vatandoshlar, hurmatli obunachilar, akalar, ukalar, buqosh qibozlari, Islom aka sog' bo'ling. Aka loyim olgan odamlar ham Xudo xolasa mana baraka topsin Xudo xolasa. Telefon qilsin. Xudo xolasa kelishdi. Pul bog'lagani zo'r variant, yaxshi variant. Xato va kamchiliklar uchun uzr so'raymiz. Qaddingiz va qadringiz baland bo'lsin. O'zingizni o'zingiz uchun qolaversa, yaqinlaringiz uchun ehtiyot qiling. Unutmang, biz yana uchrashamiz. Salomat bo'linglar. Aka, salomat bo'lsin Xudo xolasa.